Premium variantdagi modelimiz Isabella modeli. Rotan seriyalari eng premium, eng yaxshi seriyadan ishlatilgan. Tagidagi to'shakasini мочалка lari eng qalinlaridan, orqasida bolishlari bilan birgalikda. Oynalarimiz кальянный, sinmaydigan oynak. Xon taxtasini размер lari kattagina 90 ga 220 bo'ladi. O'tiradigan stul Isabella stullarimizni ham kattaliklari anchagina keng. Har qanday inson bemalol o'tirib dam olsa bo'ladi. Bu stol stulimiz xonadon, dacha bemalol ko'rkini ochadi. Restoran, kafe, oshxonalarga ham eng premium variantdagi stol stullarimizdan biri deb bemalol ayta olamiz. To'qilishlari o'ziga yarasha juda ham zich qilib, mohirlik bilan to'qilingan. Ko'rishingiz mumkin. Bu stol stulimiz yozda ham, qishda ham, xudo xohlasa, o'z rangini o'zgartirmaydi. Rotan seriyalari yaxshisidan. Kim kerak bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Cheklanmagan miqdorda tayyorlab, доставка qilib beramiz, inshaalloh.